Assalamu alaykum kichik do'stlar. Bugun men sizlarga o'qib beradigan cho'chakning ismi Chintumir Batur. Chintumir Batur. Burunning burnusida bir podshoh bo'lgan ekan. U shikarga bekmi amroq ekan. Bir kuni podshoh vazirlar bilan shikarga chiqibdi. Bu kunda podshohning kichik ayoli bir o'g'il yengibdi. Biroq cho'ng ayolning ichi torliq kelib, balni ko'lga tashlab etib, uning o'rniga bir kuchukni ekilib qo'yibdi. Padişah şikardan qaytib kelgende çoğun ayali padişahның aldığı yugurib çıkıp padişahim, kichik ayollar bir küçük doğdu deb xabar qipti. Darg'azab bo'lgan padişah kichik ayolni o'ldirmoqchi bo'libdi. Shu chaqda cho'ng ayoli hilgarlik bilan o'ldirmisizlar padişahim. Bu navbat men bir qush qentilib olay deb yalvorgan bo'libdi. Shuning bilan padişah kichik xotinni bir qitimga aman qoldiribdi. Ardın aylar yillar o'tibdi. Padişahning kichik ayoli yana hamildor bo'libdi. Padişah yana burunqi odati bo'yicha shikarga chiqib ketgan ekan. Bu qitim kichik ayoli bir qiz tug'ibdi. Bu qitimmi balni ko'lga tashlab etgan. Bu qitimmi padişahning cho'ng ayoli balni ko'lga tashlab o'rniga mushukning balasini ekilib qo'yibdi. Padişah shikardan qaytib kelganda cho'ng ayoli padişahning oldiga mushukning balasini ko'tarib chiqib, Padişahim, bu qitim kichik xotinlari mushuk tug'di. Yurt ichida 100 obro'yimizni yer bilan yeksan qilibdi, deb yolg'ondan yig'lab, o'rnini beshga kiyibdi. Ochiqlangan padişah kichik ayolga og'ir jazo beribdi. Endi gapni bolalarning ahvolidan anglayli. Padişahning ayoli ko'lga tashlayotgan bolalarni bir iyiq suvdan elib chiqib, bir jangalga apirib beqibdi. Ballar o'sib cho'ng bo'libdi. Ballar ahlik kelganda bir-biriga ism qo'yishyapti. O'g'ilning eti Chintumir, qizning eti Maxtumsula bo'libdi. Bu ballar sog'lom, kuchli cho'ng bo'libdi. Keyinchi ular iyiqdan ayrilib jangalning bir chetida uy yasab, shu uyda yashashga boshlabdi. Chintumir Batur ovlashni kichikdilla o'rgangachga turli jonivorlarni ovlay oladigan Batur yigit bo'libdi. O her qatim oğu chiqqanda 7 kun ovlaydi ekan. Arg'amoq eti, alg'or burkuti, kap kuchugi yendan ayrilmaydi ekan. Kunlarning birida Chintumir Batur oğu chiqib ketib, singlisi Maxtumsulaga mundaq debdi. Singlim, men ovdan qaytib kelgicha o'g'isiga chiqma, o'tni o'chirma, suvni ko'chirma, to'qni taqdima, mushukni peshtime. O't o'chib qolsa, tutun chiqqan tarafga qarab o't so'rab ketib qolma, deb chekilabdi-da, misron qilchini esib, arg'amoq etiga minib, kap kuchugini agashtirib, alg'ur burkutini quliq qo'ndirib ovga minibdi. Ardin 1-2 kun o'tgandan keyin Maxtumsula yolg'izlikdan zerikib, o'ziga chiqib chechin tarab o'ltiribdi. Mushuk bilan to'qsimi uningga agishib o'ziga chiqibdi. Mushuk miyovlab, to'q qaqaqlab Maxtumsulaga sadilla aram bermabdi. Maxtumsula to'qini taq, mushukni pesh deb qo'g'labdi. Mushuk bilan to'qi o'g'izdan tushib, uyga kiribdi va mushuk o'choqning yendiki cho'ginni o'raytibdi. To'qi kulni tatilab, shuning bilan o'choqning o'tini o'chiribdi. Maxtumsula uyga kirib o'tning o'chib qolganligini ko'rib bakma afsuslanib, yana o'ziga chiqibdi. Ve ko'ngli yerim bo'lgan holda yig'lab o'ltirsa, bir itning ovozi anglanibdi. U ovoz chiqqan tarafga qarasa, tutun ko'rinibdi. Maxtumsula o't akilish uchun o'g'izdan tushibdi va nima bo'lsin peshonamdan ko'ray deb is chiqqan tarafga qarab menibdi. Uzun mangandan keyin mo'risdan is chiqqan bir eski uyga yetib kelibdi. Qarg'udak bo'lsa, uy ichida bir qermomay o'ltirg'idek. Maxtumsula aslam deb uning qeshiga kiribdi. Mumay uning kimligini, nima uchun kelganligini so'rabdi. Maxtumsula hammani bir-birlab aytib beribdi. Mumay Maxtumsulaning ikki qo'liga kul bilan teriq selib berib, yana bir tal tezakka o't tutashtirib, uni yog'ochga sanjib, uning og'ziga chishiltib qo'yibdi. Va qo'lingdagi kul bilan teriqni uying borgacha chechib borgin va orqangga hargiz qarmag'in deb chekilib, taplab uni yo'lga sapdi. Maxtumsula Mumayning degini bo'yin chiqibdi. Aslida u Mumay 7 boshliq yalmavuz ekan. Buni Maxtumsula zodil bilolmay qopdi.
Məxtumsula öýüp kelip, dərrov ot yakıp tamaq etişki başlaptım. Gün oldurup qarаңғы düşüşki başlaganda helqi 7 başlıq yalmamız Momay işki kelip, Çintimir Batur, öýüde barmı? Orgumak eti, eğilda barmı? Misran qilici, kuzuqda barmı? Alğır bürkütü, ornuda barmı? Kap küçüğü işikde barmı? Dep soraptı. Məxtumsula Momayның avazını anlap öýden çıkmay turupla. Çintimir Batur, öýde ýokdur. Argımak eti, eğilda ýokdur. Misran qilici, kuzuqda ýokdur. Alğır bürkütü, ornuda ýokdur. Kap küçüğü işikde ýokdur. Dep cevap beripdi. Şundan keyin Momay 7 başlıq yalmawuz. Şundan keyin Momay 7 başlıq yalmawuz söýrtide öýüp kirip, awal qazandyky tamaqny yapdy. Anandan keyin Məxtumsulanyň uzun çeçidin onu torusqa ilip qoyup, tapynny teşip qenni şorapdy. Keter çağıda Məxtumsulaga, "Meniň bu ýere kelgenligimni hiç kişimge aýtma. Eger aýtadigan bolsaňyz, mendan hergiz gutulalmaýsan," dep popoz qılıp buyruk qıpdy. Məxtumsula qorqundan hiç näse diýelmepdi. O aksynyň tezrak kelişini töt göz bilen kütüpdi. Ätisi helqi 7 başlıq yalmawuz Momay ýene kepdi we öýde bar närselerini ýap bolup Məxtumsulanyň qenni şorapdy. Bu bir neçe gün şu terekide de davam qıpdy. Mäňzi anardek, ruhsary güldek Məxtumsula magdurunsuzlup, zäpirandek sargyp gitipdi.